Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 8-aprel, chorshanba, 2026-yil. Xo'p, Hayotjon akani paypoq do'konidan ko'rsatyapmiz. Gapiring endi, nima qilish kerak o'zi? Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugungi yukimiz hozircha Surxondaryoni Uzun tumaniga chiqib ketyapti. Xudo xohlasa, yetib borgandan keyin oldim deb aytib yuborishadi. Xudo xohlasa, pochtadan chiqarib yuboryapmiz bugun buni. O'tgan safar Kamazdan chiqarib yubordik Termizga. Bugun pochtadan chiqarib yuboramiz, uchar pochtadan. Yetib borgandan keyin olib olishaveradi. Aka, sizda eng arzon paypoqlar necha puldan necha pulgacha? 1,5 ming so'mdan boshlanadi. Xo'p, 3,5 minggadir bor. 1,5 ming so'mdan boshlanar ekan, 3,5 ming so'mgacha bor ekan hozirgi vaqtda paypoqlar. Donaga ham sotyapsiz. Ha, donaga mana shu qopga to'kib qo'yganman. Xo'p, telefon nomeringiz? 97lik. Xo'p, 334 62 44. Telefon Bemalol aloqaga qilaverasizlar. chiqaverasizlar. 12 viloyatga доставка bor.